bashoratlarga qisman ishonish yoki ishonmaslik har bir kishining o'ziga bog'liq. Har bir inson o'z e'tiqodi, dunyo qarashiga qarab xulosa chiqaradi. Burjlarning 3ta eng yomon belgilari. Kichik iflos fokuslar, bu ko'pincha ular aytgandek kutilmagan harakatlarni kutishingiz mumkin bo'lgan odamlar haqida aytiladi. Va siz bir odamni uzoq vaqtdan beri bilasiz va ziddiyatga tushmaslikka harakat qilasiz. Ammo bu faqat iflos nayranglar uchun nima sabab bo'lishi mumkinligini oldindan aytish juda qiyin. Bunday xulq-atvor shuningdek bunday qahramon tug'ilgan yulduz turkumiga xosdir. Burjlarning qanday belgilari bunday poydevorni egallaydi? Burjlarning 3ta eng yomon belgilari. Qisqichbaqa burji yopiq. Go'yo ular doim o'zlarining inklarida bo'lsalar, bu belgining vakillari o'z harakatlarida juda oldindan aytib bo'lmaydilar. Shuning uchun ular hatto beparvo so'z bilan ham g'azablanmasligi kerak. Agar siz ularni tanqid qilmoqchi bo'lsangiz, ayniqsa ehtiyot bo'ling. Ular o'z yo'nalishi bo'yicha hech qanday hujumni sezmaydilar va himoya qilish uchun ular o'zlarining boshpanalarini tark etishga tayyor. Shunda siz muammolarga duch kelmaysiz. Egizaklar burji. Burj belgisi bu vakillarning ikki tomonlama tabiatini tanimaydi. Shuning uchun kayfiyatning keskin o'zgarishiga tayyor bo'ling. 5 daqiqa oldin birga quvnoq kulganingiz sizni tinchlantirmasin. Endi sizning suhbatdoshingiz g'amgin qovog'ini chimirib qaraydi va bunga nima sabab bo'lganini tushuntira olmaydi. Ishonchli belgi, iflos fokuslarni kuting. Albatta, agar siz o'z vaqtida ketmasangiz. Tarozi burji. Tarozilarda muvozanat va uyg'unlikka intilish juda yoqimsiz shaklda ifodalanadi. Qaror qabul qila olmaslik va doim tebranishlar bu ularni zararli suhbatdoshlarga aylantiradi va sizni ushbu qarorsizlik hovuziga tortishga tayyor. Ammo hamma narsa muammosiz ketmasa, hatto qo'shma qaror sizga qarshi chiqishi mumkin. Ayblanishdan va janjalga tushib qolishdan qo'rqing. Xabardor bo'lish uchun bizga obuna bo'ling. Xayr aziz do'stlar, omon bo'ling.